Assalomu alaykum Sardor Rus kanali hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan men Islom Sardor. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on Soroy Shovonga keldik va Anvar akamizni qo'ralaridamiz. Va bu yerga mana sizlarga sari kashtanlardan kelibdi. Hozir bu qo'chqor hammasi? Hammasi qo'chqor. Bari qo'chqor. Juni olinmagan. Nima uchun juni olinmaganini hozir videoning davomida to'liq aytib o'tamiz. Demak, xo'p, zo'rlaridan kelibdi qo'chqorlardan tanlab olaman deganlarga variantlari ko'p. Daha olası hazır bularda sizlerge parça parça ko'rsatishga hareket kılamız. Bana o kadar ne uçuş tutup boşlattı. Ha bularda sonra ne işten var ki? Sonra 40 dona. 40 dona. 40 dona. Sarıgadan. Hakla gelirge. Hakla gelirge. Bana kaşlarlardan. Kana kastan kere buladı gen bosa bir malat Allah alışız mümkün. Hazır destaf kemasalara naklar hakkı diye başlamız. Hani like bas unutmayla. Bu bosa boşladık. 40 dona qo'chqorlarimiz. Anvar aka necha oylik bular? Bular 7 oy 8 oylik. 7 oy 8 oylik. Ujo qo'zilikdan chiqib, qo'chqorlikka qarab yuryapti. Qo'chqorlikka qarab ujo ketdi. Qo'chqorlikka qarab yuryapti. Juni olinmagan sababi juni o'zi to'kilyapti. Ozgina sabr qilsa to'kiladi. Junini o'zi ishqvoslikka boqadiganda bular. O'zi to'kadigan variantidan, ha? Mana buni eng kichkinasini ko'ring. Mana shu. Jonovar, eng kichkinasi mana. Juni o'zi to'kilyapti, bo'ynilaridan to'kilishni boshladi. To'kilishni boshladi mana. Dumbani oldini qaranglar, sekin dumbani orqasidan boshlab to'kilyapti. Junini olsa ham bo'ladi, olsa ham bo'laveradi. Omosdan o'ziga o'zi salqin qilib ham ketaveradi bular. Juni unaqa katta emasda. Bunaqa sifatli qo'chqorlarni xudo xolasi olaman deganlar, ishqvoslikka boqaman deganlarga mana. Xo'p, bularda aka qurvonlikka so'ysa ham bo'laveradi. 6 oylikdan kattasi ruxsat deyilgan, ha? Ha, bo'laveradi, xudo xolasi. Quloqlari mana butun, xudo xolasi. Yeni bor xolasi, mana shunaqangi. Cho'ponda yeni bor. Ha, cho'ponda o'zini yeni bor. Qolgan mana quloqlarini qaraydigan bo'lsangiz, butun. Ha, quloqlari ham qabzadan chiqadi mana. Ha. Qisqa butun bo'lsa bo'ldi, qurbonlikka ketaveradi. Ana shundan, bir mushtdan anaqadan, ha? Ana. Ana shuni sizga qaraladi. Qo'ylari nechi buni? Ularni narxini endi Boylar ne çoğaz? Boylar mı? Boylar 75 plus. 75 plus ha? 75 plus. 70-75 plus. Çünkü hazır ki en küçüğüne de geldiğiniz 70 çıkardı. Ha. 70 çıkardı uçurlar. Ha işte 70 çıkardı. En küçüğün ası. En küçüğün ası. Bunlardaki ne çırpı veren misin? Optum ege. Otken sefer gidi. Degar narkı ettin ki çırağıyla kılıp. Şimdi bunlarda narkına indi. Ne diyeyim şimdi? Sardor Rus kanalidan chiqyapmiz deysa 21 dan ozgina o'tib beramiz bir joyga bo'lsa 2 million 100 dan xayri bor. Xayri bor. Xayri bor. 2 million 100 dan mana tanlab optimiga olishingiz mumkin 40 ta, ha? 40 ta. Haydashgacha. Haydashga ham shu narxda ketadi. Lekin tanlab olishga mana shuni olaman, uni shuni olaman deyishga. Aha. 100 ming, 200 ming so'm ozginadan farq qiladi. 100 ming razinsasi bo'ladi. Demak, tanlab olishga farqlari bor albatta. Mana qarang. Jonivorda. Yelkalarini qarang. Ha. Aynaqalarda xudo xolasi mazza qilib boqaman deganlar mana bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bularga doimo mana 2 kun bo'lmadi ham uje yangi parcha yetib keldi. O'quvlarimiz tugadi. Sizlarga endi yangilaridan ko'rsatib o'tyapmiz. Hozir dastlabki masalalar qanaqa? Dastlabki masalalar O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Samarqandgacha 10 ta olgangiz? Ha, Samarqandgacha 10 ta olgangacha 5 platni. Aha. Hammasini olganga O'zbekiston bo'ylab. Bo'ylab O'zbekiston bo'ylab. Bitta ikkita oladigan bo'lsa ham dastlabki bor, 1-2 kun kutib turishadi. Aha. Ozgina vaqt kutasizlar, xudo xolasa, uni uyoxona kelishtirib berishadi. Davomida yana bor, hozir. Davomida bor bundan. Juni olingan variantlari. Hozir ularni ko'rasizlar, xudo xolasa, urg'ochilaridan har xiladan bor. Navbatdagi qo'chqorlar sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ushbu qo'zi qo'chqorlar bari qo'chqormi? Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Soni 35 dona. Kuchli-kuchli qo'chqorlar ichkariga qarab surib kirib ketyapti, va kuchliligidan. Orqaga hamma o'sha kichkintoylari o'tib qolyapti. Mana ular qaranglar, tanani jonivorlar. Qo'ziga o'xshamaydi, endi katta qo'yga o'xshab ketadi. Necha oylik endi bular? Bular ham 7 oy, 6 oy, 7 oylik mana. 6 oy, 7 oylik. Tikka dumba. Jonivor, mana qaranglar. Badani nima deyapti dedi? Badani nima deyapti haqiqiy? Nima deyapti mana, qaranglar dumbani. Oy, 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 lukillatdi yurishini. Sofona o'tga to'ygan bular. O'tga ham to'ygan. Endi ozgina-ozgina yemga to'ydirish kerak. Yemga ozgina-ozgina, ha? Ozgina-ozgina yurgizib turilsa, yem aylanib kelgandan keyin bir pela, bir yarim peladan berib turilsa har bittasiga. Ozgina-ozgina endi yemga to'ysa, xudo xolasa, yana ham o'sib zo'r bo'lib ketadi bular. Yebichini ko'ring. Badanini qarang, jonivorni. O'shaning uchun ham zo'rda, ishtaha zo'r bo'lgani uchun, o'zida ham mana sog'lom bo'lgani uchun ham tana zo'r bo'ladi. Xo'p, bularni
yebitishiga bemalolar bir hafta. Yebitishiga bir hafta garantiya, Xudo xolasa. 10 kun garantiyasi bor. Xo'p, 35 tani qancha aytamiz aka? 35 ta bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 18 dan 1 million 800 dan. Ozginadan xayri bor. Xayri bor. Bir joyga bo'ladigan bo'lsa, lekin ichidan tanlab olishiga o'shqacha narx bo'ladi. Mundaqa kuchlilarni tanlab olinadigan bo'lsa, 100 000 200 000 farq o'ynaydi. 100 000 200 000 farq o'ynaydi. Demak, bu yog'iga endi ko'rib, telefon orqali yoki o'zingiz aloqaga chiqib gaplashsangiz bo'laveradi. Kelishib berishadi. Mana shuncha inson bilan kelishib, murosa qilib, savdolarni qilishyapti. Aytilgan narxdan o'tib beradilar. Ko'ngilni to'q qilib bemalol kelaverasizlar, Xudo xolasa. Bu yog'iga endi ishonchli qo'zi qo'chqor olaman deganlarga mana sizlarga taklif. Navbatda yana sizlarga qo'zi qo'chqorlardan ko'rsatadigan bo'lsak, qo'chqor emas bular, urg'ochi. Qulog'ida sirg'asi bor. Seriyozmi? Ha. Sog'liq ekan. Urg'ochi bular. Sog'liqlar. Qo'chqor badanda bular. Qo'chqor badan ekan haqiqiy. Yirik-yiriklaridan mana qo'chqor badan semizlaridan mabodo qiziqqanlar bo'lsa, qo'y qulishga tashab qo'yaman deganlarga tavsiya qilaman. Lekin Lekin Xudo xolasa bular sifatiga ham o'ziga ham juda zo'rda. Oyoq qo'llari ham uzungina mana. Yaltilloq. Chibil Xudo xolasa qochadi qo'y qilishga. Necha oylik bular o'shanda? 6 oy, 7 oylik. 6 oy, 7 oylik atrofidagi. Mo'la qarang kashtillarni. O'nari kashtanni ham o'shavorchi. Mana. Qo'chqorga o'xshar ekan borki. Haligi badani zo'rligi uchun mo'la qarang. O'n qarang sakrashini kiyikka o'xshar. Jonivorlardi. Hop, bularda demak soni nechta aka? Soni 35 tana. Raketa dumbi. Mana shulardan Xudo xolasa zakonni bolalar tushadi-da. Zor qo'chqorlardan qo'shiladigan bo'lsa, Xudo xolasa mana. Xo'p, sariqlari ham bor. Ko'radigan bo'lsangiz, takbir. 5. 5 ta sarig'i bor ekan. 5 ta sariq, bitta ko'k. Bularda aka nechta bilan qilib beramiz? Bularda 18 dan ozginadan kami bor, bir joyga bo'ladigan bo'lsa. Baquvvat, baquvvat mana qo'y qo'laman deganlar. Oyoq qo'llari uzun, 70 plus bular ham. 70 plus. Qo'ylariga sog'liqlardan mabodo olmoqchi bo'lganlar. Yebitishiga bularda ham bir hafta garantiya. Garantiyasi bor. Dastavkalari bor. 18 dan xayr qilib berasiz. Ozginadan xayri bor. Ozginadan xayri bor. Xudo xolasa chiroyli qilib berarlar. Tanlab olishgacha? Tanlab olishga 100 000 50 000 nari berdi farq qiladi. 100 000 50 000 yo'q, bu yoqda farq qiladi. Demak, mana ko'rishlaring mumkin. Quloqlari butun. Mana quloqlarida enam yo'q, balki baldog'i bor, lekin eni yo'q. Bemalol mana boqaverasiz, Xudo xolasa. Maza qilib mana qo'y qilib ko'paytiraman, baraka topaman deganlarga sog'liqlarni ham ko'rsatib o'tyapmiz.